Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Miromonovich. Sizdan iltimos, murojaatimni oxirigacha eshitsangiz. Chunki murojaatim bilan bittagina muammo misolida jamiyatimizdagi katta muammo qaror va qonunlarni oshichasiga bajarilmasligini ochib bermoqchiman. Ovozimni o'zgartirishga majburman, chunki men ishlaydigan tibbiyot birlashmasi boshlig'iga turli tomondan bosimlar bo'ladi. Oqibatda meni tinchlantirishga harakatlar boshlanadi. Bu holat avval ham bir necha marta kuzatilgan. Men qo'rqoq emasman. Bu muammoda aybdor bo'lmaganlarni asablarini avaylamoqchiman. Hurmatli Shavkat Miromonovich, F6038-sonli 2020-yil 30-iyuldagi farmoningizning 5-bandi 2-xat boshisida tez tibbiy yordam brigadalari xodimlariga bir martalik moddiy rag'batlantirish berilishi belgilangan edi. Ushbu mablag'larni 100 milliard so'mi davlat budjetidan, qolgan 100 milliard so'mi yurtdoshimiz Alisher Usmonov tomonlaridan moliyalashtirilgan edi. Shu farmoningizga asoslanib, Vazirlar Mahkamasi 2020-yil 30-iyulda 458-sonli qarorini qabul qilgan. Qarorning 3-bandida tez tibbiy yordam xodimlariga to'lanadigan bir martalik mablag'lar miqdorlari, ya'ni vrachlarga 5 million so'm, o'rta tibbiyot xodimlari, fel'sher va sanitarlarga 4 million so'm, haydovchilarga 3 million so'm to'lanishi belgilangan. Lekin to'lovlar yuqoridagi miqdorlarda to'lanmadi. Sog'liqni saqlash vazirligining 2020-yil 4-avgustdagi 6-14/493 raqamli xatida bu xat Toshkent shahri, Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlar tibbiyot boshqarmalari boshliqlariga jo'natilgan. Go'yoki Moliya vazirligi bilan kelishuv asosida xodimni ish hajmiga mos to'lovlar qilish vaji bilan ishlayotgan stavkasiga qarab to'lovlar qilindi. Ya'ni yarim stavkada ishlayotgan vrachlarga 2,5 million, 0,5 stavkada ishlayotgan vrachlarga 1 million 250 ming so'm. Xuddi shu qoida o'rta tibbiyot xodimlari va haydovchilarga tatbiq qilingan. Lekin bir stavkadan ortiq ishlayotgan xodimlarga oshiqcha to'lov qilingani yo'q. Ana endi savol tug'iladi. Qani bu yerda mantiq? Qani bu yerda farmonlarga, qarorlarga bo'ysunish? Qani bu yerda tibbiyot xodimlariga motivatsiya? Nega Moliya vazirligi va Sog'liqni saqlash vazirligi yuqorida turuvchi organlarga bo'ysunmaydi? Prezident farmonini mazmun mohiyatiga zid bo'lgan, Vazirlar Mahkamasi qarorida keltirilmagan qoidalarni ishlab chiqmoqda. Bu axir prezident siyosatiga sabotaj emasmi? Bunday holatlar qachongacha davom etadi? Yuqoridagi holatlar oqibatida tibbiyot xodimlarini ishchanlik kayfiyati oshishi o'rniga battar tushib ketmoqda-ku. Birinchi safda xizmat qilayotgan xalqimiz vakillari bo'lgan tibbiyot xodimlarining qadri yo'qmi? Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizdan iltimos, o'z vaqtida to'lanmagan mablag'larni to'lanishini nazoratingizga olib, xalqimiz qahramonlarini qaddini va qadrini o'z joyiga qaytarsangiz iltimos. Tibbiyot xodimlarining o'z ishiga bo'lgan mehrini yo'qligi albatta xalqimizga ziyon keltiradi. Chunki o'z kasbini sevmagan shifokor bemorga ham mehr bilan yordam ko'rsata olmaydi. Qalbida alam bo'ladi, xayolida yetishmovchilik. Buning oqibatida esa tibbiyot tizimida oqsash, xalqimiz sog'ligida muammolar ko'payib boradi. Sizdan iltimos, sizga yordam bersangiz. Hurmatli yurtdoshlar, sizlardan ham iltimosim bor. Ushbu murojaatni tarqalishini ta'minlashga yordam bersangiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Все взурал, пацаны. Работал в этом здании, ночью работал. Под утро заснул, потом от взрыва проснулся. Как-то выпал за то. Как состояние ваше? Врачи осмотрели вас? Врачи осмотрели. В здании еще предположительно мог кто-то быть? А? В здании мог кто-то быть еще предположительно? Не думаю. А во сколько это приблизительно? Я когда вылез оттуда, соседей спросил, там
обоснованно. Tuxummi yoki tovuq. Bu savol faylasuflarni asrlar davomida ta'qib qilib keladi. Muqaddas Bibliya kitobida aytilishicha, Xudo o'z turlarini ko'paytiradigan qushlarni yaratgan. Ya'ni tuxum qo'yish qobiliyatiga ega bo'lgan tovuq ilgari paydo bo'lgan. Evolyutsiya hali ham ushbu muammoni hal qila olmayapti. Erkin Turdimov hokimligi ostida hamon bolalar 15 km uzoqdagi maktabga piyoda qatnab kelmoqda. Mana necha yillardan buyon Samarqand viloyatining Qo'shrabot tumanida bir nechta qishloq aholisi farzandlari maktabga borib qaytish uchun 30 km og'ir yo'lni piyoda bosib kelmoqda. Ammo eng achinarlisi, hozirgacha bu holat hech bir mutasaddini zarracha o'ylantirayotgani yo'q. Samarqand viloyat hokimligi javobini yozib o'tirishning hojati ham yo'q. Viloyat hokimligi ham hozircha dastlabki imkonimiz shu deya Qo'shrabot tuman xalq ta'lim mudirining Birlik qishlog'ida maktabning Birlik filiali qurilishini vaziyatdan chiqishining yo'li deb bilmoqda. Biroq qayta aytamizmi, Oqtosh qishlog'i 51 maktabning Birlik filiali qurilsa-da 80 nafardan ortiq o'quvchilar bilim olishi uchun 15 km piyoda yo'l yurib maktabga qatnashda davom etadi. Odamlar bizning qog'ozbozligimizdan, ura-uralardan charchadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 10 fevral kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida Farg'ona shahridagi Shodiyona mahallasiga tashrifi haqida so'zlab, davlat organlari rahbarlari 2021 yilgi davlat dasturida belgilangan vazifalar bajarilmagan taqdirda ularni ishdan olish bo'yicha ogohlantirgan. Farg'onadan tushkun kayfiyatda qaytdim. U mahallada rahbar yo'q, hokim yo'q, mahallaga kirasan. 80-yillardagidek ko'chalarga, uylarga qarab bo'lmaydi. Bir kvadrat metr ham obodonlashtirilmagan. U yerda rakvena turibdi, uning ustida piyola, uning tagida esa chiqindi, deydi u. Milliy bankning Farg'ona filialida 80 dan ortiq xodim ishlaydi. Hokimiyatda 50 dan kam. Lekin bank xodimlari 2 barobar oylik oladi. Deya ta'kidlaydi davlat rahbari. Bizda nazorat qilish tizimi yo'q. Bosh vazirga topshiriq. Har oy davlat dasturini bajarmagan rahbarlarni ishdan bo'shatadi. Odamlar bizning qog'ozbozligimizdan charchadi, ura-uralardan charchadi, degan Shavkat Mirziyoyev. Davlat rahbari bosh vazir vaziyatni tahlil qilib, kimni ishdan olish kerakligini, quyi pog'onani qanday ishlashga majbur qilish kerakligini aytishini ta'kidlagan. Biz Toshkent viloyati hokimini, sport vazirini ishdan oldik. Bu hali boshlanishi. U rahbarlarning aholi bilan to'g'ridan to'g'ri ishlashi lozimligini qayd etgan. Nega Kudbiyev, Bobojonov pastga tushmaydi? Nega sizlar Xudoybergenovga o'xshab qog'ozda emas, amalda natija ko'rsatmaysizlar? Deydi prezident. Shavkat Mirziyoyev, Toshkent viloyati hokimi Rustam Xolmatov va sport vaziri Dilmurod Nabiyevning ishdan olinishini eslatib o'tgan va bu hali boshlanishi ekanligi haqida ogohlantirgan. Zoir Mirzayev yangi xizmat mashinasi sotib olishga moratoriy e'lon qildi. Qashqadaryo viloyat hokimi Zoir Mirzayev viloyatda faoliyat yurituvchi 15 nafar hokim va ularning o'rinbosarlariga yangi xizmat avtomobili sotib olishni taqiqladi. Bu haqda viloyat hokimi prezident Shavkat Mirziyoyev rahbarligidagi selektordan so'ng o'tkazilgan qisqa muhokama yig'ilishida ma'lum qildi. Koson tumani hokimi va viloyat hokimi o'rinbosari viloyat investitsiyalar va tashqi savdo boshqarmasi boshlig'i lavozimiga tayinlangan Bahrom Yusupovga ruxsat berganmiz. Uning o'rniga aholiga foydasi tegadigan biror ish qilaylik. Faqat zarurat tug'iladigan bo'lsa, viloyat sessiyasida tasdiqlansagina ruxsat beramiz, degan Zoir Mirzayev